obunachilar Nexi 2 Sons Hybrid 2013 yılda ishlab chiqarilgan. Nechta pulaki? 6,5 mingdan tushib beriladi. Kelishilgan holatda xudo xolasa generalni beramiz menga. Beriladi. Variantgacha bo'lib berishga. 3000 pulli borga bank ham beriladi. 2,5 3000 pulli borga bank bo'lib qarchi qilib beriladi do'stlar. Bermagan masalan bozorda bo'lgan 58 qilishdi. Naqdga qo'shilsa ketadi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlar. Namangan mashina bozoridan Nexia'lardan bostik, xudo xolasa chiq yig'ilib ko'rasizlar. Navorot qilinganlari bor. Variantga chiqadiganlari ham bo'lishi kerak. Esimda qolmadi to'g'risi, videoda oxirida salomlashib kelyapman. Telegram kanal guruhi ochganmiz do'stlar. Telegram bizni silkasini opisaniga qo'yib qo'yaman. Kirib obuna bo'lishlaring mumkin. Sog' bo'ling. Biz Sof Savdo Endel magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p, aziz obunachilar, Nexi 2 Sons Hybrid 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Udaridan sakadiska balon qora rangda hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Kraskasi qanaqa buni aka? Bitta, mana bitta betnosi bor. Mana. Xo'p, balonlari dahshatli ekan. Mana shu yerda betnosi bor. Mana betnosi bor. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Gap yo'q. Xo'p, mana mashinani ko'rib turibsizlar. Xo'p. Rullari mana. Malibu mi bu? Ha. Gap yo'q. Malibu rul, magnitofon zavodskoy, lilolum sidinalar yaxshi urinmagan chotki. Qancha yurgan? 118 ming. 118 ming. Hech qancha yurmayapti lekin. Hoppa. Qo'shing apa. Oldi ochiq ekan. Ham bosing. Ha, bosaymi? Bu. Qattiqroq bosishim kerak ekan. Motori keladigan bo'lsak, akkumulyatori yangi, konditsionerlar ishlayapti aka. Umuman muammosi yo'q. Motorida hech qanday muammo yo'q. Joyida hamma joyi. Joyida hamma joyi. Gazi 100 talik. Hech qanday yorilgan joyi yo'q. Hamma joyi butun aka. Rabnon holatda. Rabnon holatda. Hech qanday joyi alishtirilmagan. Konditsioner. Gap yo'q. Konditsioner ishlaydi ekan. Ishlaydi, hamma joyi ishlaydi. Sakat diskka balon. Taner o'tkazchi aka. Ruxsati qanaqa? Yo'q, ruxsat tugagan. Tugab qoldi ruxsati. Qancha ruxsat aka? Xo'p, mana do'stlar. Ha? Ruxsat qancha? 3 oylikka? Ruxsat tugadi amalik. Nech pul yoqib beradi? Alyo. Xo'p. Alaykum assalom. Balon kul damkirat bor, zapasga turibdi gaz balon. Ha. Taylari yaxshi mana. Olib ketaman, ha. Bozordan qaytishni o'taman. Zadni kamera. Yer bozordan nechalar? Nech pul aka? 6,5 mingdan tushib beriladi. Kelishilgan holatda xudo xolasa generalni beramiz menga? Beraveramiz. Beriladi. Variantgacha bo'lib berishga. 3000 pulli borga bank ham qilib beraveradi. 2,5-3000 pulli borga bank qilib qarchi qilib beriladi do'stlar. Bermagan masalan bozorda bo'lgandi 58. 58 qilishdi. Naqdga qo'shilsa ketadi. Telefon raqamingiz 33lik. 805. 45. Mashina Qo'qonniki, Farg'onaniki? Qo'qonniki. Bozoringizni bersang aka. Sog' bo'ling. Xo'p, aziz obunachilar, 98-yilda ishlab 98 1 2 qilingan. Ha, 1 da 2 qilingan. Gap yo'q, 98-yilda ishlab chiqarilgan. Men ham hayron bo'ldim. Dokumentalni balonlari. Kraska qanaqa bunda? 10.
polni bo'lgan. Oldarqi butunmi? Xo'p, do'stlar, mana 1 da 2 qilingan ekan. Mashina son. Gazi bor. Qachmatir bo'lmasin. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar, bog'lasa. Motor yaxshimi aka? Javob. Javob, ha? Hop, spark rulla qo'yilibdi. Nilolim polik chexol bar bor. Ishi holati. 334 ming yuribdi mashina. Yurishlari yaxshi. Xudo xolasa kalonkalar bor. Kalta ochiladimi? Ana dostlar. Nexia 1 da 2 qilingani. Gaz buni 100 talik, ha? Kapron ekan, ha? 80. 80 talik. Kaltalari yo'q, xudo'ngizsa. Kelishtirib beriladi. Kelishtirib beraman. Narxi nech pul buni, aka? 38 million so'm. 38 million kami bor, kelishtirib xudo xolasa berasiz, ha? Variantchi bo'lib berishga. Nech pul beramiz oldindan? 20 million berasiz. 20 million. Bermaganingiz naqdga nech pul mashi bozorda? 2,5 million. 2,5 million qilishdi. Qo'shilib bo'lsa yuradi, ha? Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 349. 349. 98. 98. Bozoringizni bersang, aka, telefon qilsadi. Sog' bo'ling. Xo'p, aziz obunachilar, 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Sonstramblyormi, aka, bu? Sonstramblyor. Oq rangda mana ko'rib turibsizlar. Tanagidan ekan, Alloh xolasi. Kraskasi qanaqa aka buni? 2 dona petnochasi bor, kichkina. 2 dona kichkina petnosi bor. Hop. Aytgan joyimizdan boshqa joydan chiqsa, har birta chiqqan joyiga 500 dan kallalaveradi. Bo'ldi, gapni tushib beraveradi. Nech pul deyapsiz? Gazi 100 talikmi? 5,5 ming kam bor, 100 talik. Gazi 100 talik, akkumulyator holati. Qancha yurdi bu, aka? 178 ming yurdi, motor ochilmagan. Motor ochilmagan, 178 ming yuribdi, ochilmagan hali. Berkasini ko'rsatdim. Balonlari mana holati, qalpoqlari ham yangi ekan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, bu Lacetti rolmi bu? Nexia 3. Ha, Nexia 3 tikimi? Millionim polik chiqib. Oo, bardi boplapsiz lekin. Mers barlar. Xo'p, video registrator bor. Salonga gap yo'q ekan lekin, chotki. Ha, cholik tonirovkaga ruxsati bilan mana do'stlar. Gap yo'q lekin. Yurgani 179 ming, magnitofon bor, zadni kamera i video registrator. Salonga gap yo'q. Uzuniki zavodskoy. Gap yo'q. Balonlar yaxshi. Nafas gaz Mana do'stlar, taylari rabni holatda, zapaskasi tushmagan. Damkirat salafanda, buni salafanda turibdi. Atverkalarigacha. Yapyo kuluch. 100 talik gaz temir. Bo'ldi. Narxi nech pul, aka? 5,5 ming kami bor. Xo'p. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Qancha, aka? 5 mi? Kelishasizlar, xudo xolasa. Mashina tiniq ekan lekin. 2,5 ming puli bo'lsa qo'yganini bankdan olib beraveraman. 2,5 ming puli borga qo'yganini bankdan olib berilar ekan do'stlar. Telefon qilasizlar, xudo xolasa. Dokumentlar behijolat, generalni davrimiz beriladi. Farg'onami bu, Qo'qon? Qo'qon, Dang'ara. Dang'ara. Ikkita ochiq somsasi ham bor. Yaxshi, aka. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik? 697. 697. 0343. 0343 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersang, aka, telefon qilasan. Xo'p, do'stlar, Nexia'lar qatoridamiz. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Sonsmi bu? Sonsa? Hozir qaramay qolibman motorga. Kraskasi qanaqa buni? Kapotda bog'liq. Sons tramblyorda. Arqa qanotda bormi kraskasi? Gazi bor. Gazi 100 talik, ha? 80 talik. 80 talikmi?
akkumulyatör. Motorda rasxot yo'q aka. Balonlar mana holati. Xo'p, yuradi. Qishga almashtirib olsa ham bo'laveradi. Xo'p, Lacetti rul. Alilonun poli kichikol. İçleri. Magnetofon bor. 667 mil yürüyen. Arkanı kanda otsa bo'ladi aka? Bagajni kanda otsa bo'ladi arkanı? Salon. Sen tali gazı var ha, temiri? Ha, temir. Temir gaz balon. Taylarım. Şimdi 5 pardoz ekin, zapaskeleri var. Taylar. Narkı ne çipil hake bunu? 4200 kamı var. Maşı bozorda vermeyeniz kança, real neyse? Ya soru ayım hala. Hala soruşmadı. Hop. 3 yarımda atrofı da kılıçsın. Dediniz şu mu? İndan tepara odam mı? Variantga bo'lib berishga bir ishonarli odam bo'lsa, puzarlar uchan chiqsin. Ha, puzarlar. Ha, telefon raqamingiz? 93lik. 93lik. 948. 948. 27. 27. 23. 23 ha? Telefon qila olasizlar Namangan mashina bozoridan, dokumentlari behijob. O'zingiz nomingizda aka? Ha, o'zim nomim. Bozoringiz bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 97-yilda ishlab chiqarilgan akamiz opti hozir mana bozorda. Tirichilikka oldida buni. Ha. Dehqonchilikka. Mingani olishibdi 25 million 400 mingga oldingiz. Ha. Gap yo'q. Nasib qilsin, xudo xolasa yaxshi kunlarga mining. Sons motor. Qanaqa YouTube kanal? 98 doka. 2007. 2006. Ha, 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Sons motor. Balonlari yangi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi moldindan pastda. Moldindan pastda atrofida? Ha. Ha. Moldindan pastda. Bo'l. Atrof. Oldu arka buton o da oğulası ha? Bana dostlar, 2006 yılda işlep çıkarılıyor. Bana ne kadar kursatıp olsak? Motorları yakışı mı ki? Motorları yakışı mı yemeyi? Sons motor, motorları yakışı değişti. Gazı var, 100 TL'ye. Gazı var, 100 TL'ye. 100 TL'ye gazıları bile. Akkumulatör yenge mi? Akkumulatör yenge. İki de radyatör yenge. İki de radyatör yenge. Bo'ldi. Karobkalar yangi, balon yangi. Oladi minadi xudo xolasa. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, ishi holatda knopka, ilon polik, rullari gidralikka xudo xolasa chexol. Uslitr kalonka. Vo, ma'da ekan mana. Gap yo'q ekan. Kenvot ekan kalonka. 437 ming yurgan. Magnetofonlar bor. Ilonun poli çikolla kılınca. Bana başlattı kuru verince. Sizinki mi? Yok. Ama sizin aldık. Oldu bu oldu. Hazır. Hazır hazır. Kalonkala koyulunca. 3 litreleri geçe bar. Bu balonlara. Bana dostlar. Kız bu uçuda bu sabah olan asılır. Arkanı bir açı verin yani ki görsatı be. Ha? Yangi qo'yilgan. Voy, bilinib turibdi o'zi. Gap yo'q. Kapronmi bu? Kapron bo'ladi. Temir deb hisoblayvering. Ha, temir deb hisoblanaversin. Temir deb bo'laveradi. Zapaska turibdi, shumka ekan taylari mana. Tirichlikmi aka, dehqonchilik bu? Ha, dehqonchilik, mashina o'zimniki. Dehqonchilik, mashina o'zlaridan. Narxi necha pul aka? 4,5 7 so'rayman. Qancha? 4,5. Libo ustiga ko'rsatasiz. Ha, libo ustiga ko'rsatish bo'larsiz. 4,5 kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bermaganingiz bo'lgandi mashina bozorida. Bermaganingiz bo'ldi mashina bozorida. Yo'q, yo'q. Birinchi bozor. Qancha bir 4 deb pastida bitadimi? Yo'q. Atrofida? Ha, 4 dan balaroq. Boshdan rasxoti yo'qda. Rasxoti yo'q. Yuradi. Tayyorlab qo'ygansiz, xudo xolasa. 40 qilsa men javob. Javob. Ha, telefon raqamingiz?
94'lik. 94'lik. 276. 276. 46. 46. 46. Telefon qila olasizlar Namangan mashina bozoridan. Ko'raylik. Holati yaxshi. Bozoringizni bersan aka. Mayli, omad bo'lsin. Xo'p, 98-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, bardovoy, ha? Bardovoy. Bardovoy rangda Nexia'miz chiroyli bo'ladi, bardovoy rangda. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, yon boshidan ko'rinishlari. Balonlari yangi ekan aka. Kraskasi qanaqa bu? Moskvich. Kraskasi orqa kirillar ozgina. Ozgina. Dehqonchilik bu aka? Ha, dehqonchilik. Sonsni ham bilar bu? Ha, sons. Sons. Sons motor, gazi bor 100 talik. Gazi bor. Qancha yurdi bu aka? Bu yurganda ko'ramiz. Pulti bormi buni aka? Pultlari bormi? Ha, ye. Pultlarigacha. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, xo'p, eshik holati, mashina lyuks suda xolasa, nilon poli kichik holla qilingan. Hoppa. 691 000 yurgan. Magnitofon bor. Dehqonchilik mashina. Hop. Lilolim poli kichik holla qilingan. Kalonkalab bor. Balonlar yangi. Zapas kel mana do'stlar. Xo'p. Gaz balon turibdi. Damgirat hammasi bor. Damgirat balon kluch hammasi bor. Narxi nechta bo'lar aka buni? Narxi 4000 kami bor aka. 4000 kami bor. Bermaganingiz qancha mashin bozorida bergansiz? Mustang 33 ga beraman. Ha. 33 ga bermadingiz aka. Ko'rsatsa ketadi. Ozgina. Variantga bermaymiz aka, bo'lib berishga. Faqat naqdga. Generalning davrimiz beriladi. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik. 287. 287. 2040. 2040 raqamlariga telefon qila olasizlar. Namangan mashina bozoridan xudo xolasa kelishtirib. Chortoq. Chortoq. Bo'ldi aka. Xo'p, aziz obunachilar, Nexia'lar qatoridamiz. 98-yilda ishlab chiqarilgan bardovoy. Donsmi bu? Sons. Sons tramblyor? Sons tramblyor. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarini beraman. Balonlar mana holati. Oldini bir ko'rsatib qo'y aka. Qancha yurdi bu? 450 necha ham yurgan. Gazi bor. 3200 ham bor. Akkumulyator holati. Nech puldi yo'qsa aka? 3200 ham bor. Kraska qanaqa? O'zini rangiga asvijit qilganmiz. O'zini rangiga asvijit qilingan. Butunmi ichlari axir o'tmagani? Bor. Salonga keladigan bo'lsak, eshik holati. Mashina prostoy. Xo'p, lilolim poli kichik hul bar. Magnitofon bor. Ichlari mana. Dehqonchilik bu aka? Mashina dehqonchilik. Gaz balon 100 talik, zapaskalar turibdi. Zapaskalari bor. Taylari radnoy mana. Kraska sachilmagan. Bo'laveradi aka. Narxi nechta aka? 3200 kami bor deyapti. 3200larga bo'lsa beraveradi. 3200 kami bor, 29larga bo'lsa beriladi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat ha, bank qilib beriladi. Generalni beriladi. Telefon raqamingiz? 33lik. 448. 21 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersang-ki telefon qilishadi. Xo'p, 2005-yilda ishlab chiqarilgan dehqonchilik oq rangda. Sonstra ham bilar bu. Sonstra ham bilar. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz, xudo xolasa. Kraska qanaqa bunda? 20% kraskasi bor. Ha, butunmi aka old orqalari? Butun. Qayerda chaqachoqlari sachilganmi? Oldida shu 2 sm kapotda. Kapotda 2 sm. Shoper deshigida bu. Balon holatlari
Motori yaxshi mi, rasvati yo'q mi? Qancha yurdaki? 320. Qani mi? 320 ming yurgan mashina. Xo'p, sonstram bilyor, akkumulyator holati, old arqalar butun xudo xolasa. Xo'p, gazi bor, 100 talim gazi. 100 tali gazlari bilan. Xo'p, 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, balonlarni ko'rsatdik. Salonga keladigan bo'lsak, rullar almashgan, mana ko'rib turibsizlar. Lilolim poli kichik rullar qilingan. Barbor eshik holati. 322 ming yurgan magnitofon bu yoqda mana. Kalonkalar zavodskoy. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar, xudo xolasa. Hamyon bobidan so'ragan obunachilarimizga chiroyli qilib. Xo'p, olyapmiz. Gaz bilan 100 talik. Zapasga turibdi taylari. Narxi nech pul aka? 4300 kami bor. Mashina bozorida bermaganingiz qancha? 38ga berdim. 38ga bermadingiz, qo'shilib qolsa yuramiz. Variantga bo'lib berishga? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Mashina shu yerdiki? Taxtavotdiki. Telefon qila olasizlar, faqat naqdga ketar ekan. Telefon raqamingiz? 33lik. 950. 17 17. Bir 5600 yetmay qolsa bir 15 kun yemak yo'l qo'yib bera olamizmi? Bo'ldi aka. Nech pul yo'q? Bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2mis Andijondan, xudo xolasa. Balonlari yangi, xudo xolasa. Kraskasi mana shu kapotida bormi? Mana shu bilinib turibdi-a. Tepada bir narsa chiqib ketgan. Boshqa yaqin. Xo'p. Sons gibridmi bu? Sons gibrid, gazi bor. Akkumulyator yangi. Mashina luks. Luks 5 konditsioner. Full luks. 2010-yil. Xo'p, balonlari mana holati yangi. Salonga keladigan bo'lsak, qancha yurdi aka? 563 ming yurgan. Alilolim pullik, chekhol bar. Ichlari magnitofon zavodskoy. Arqani otsak bo'ladimi bagajni? Kalonkalari bor, Pioner. Mana arqadan ko'rinishlari. Dehqonchilik aka bu. Gaz 100 talik. Zapaskalar turibdi. Taylari butun ekan, chirimini. Aka, narxi nech pul? 5000 kam bor. 5000 kami bor. Mashina bozorida bermaganingiz bo'ldimi? Bo'ldi. Qancha? 4200. 4200 qo'shilsa yuradi. Variantga bo'lib berishga chiqmaydimi? Yo'q, variant. Faqat naqdga, dokument behijolat, generalni davernis beriladi. Beriladi. Telefon raqamingiz? 91. 91lik. 170. 170. 8905. 8905. 05 raqamlariga telefon qila olasizlar. Andijondagi shu yerdiki mashina, xudo xolasa. Buloqboshi. Buloqboshiniki. Bozoringizni bersan ekan.